Bir kişi aytadılar. Men Alloh taolo namozlarimni qabul qilyaptimi-kina? Men ichimda xatolar qilaman. Namozimda xayollarim bo'linadi. Meni Alloh namozlarimni qabul qilyaptimi-kina degan narsa kelaverar ekan, qiynalaverar ekan. Bir xudoning do'stlaridan, olim kishilardan bir oldiraga keltirar va shu dardini aytdi. Sen kecha xufton namozini o'qiganmiding? O'qiganman. Bamdod namozini ham o'qidingmi? O'qidim. Bir narsani yaxshilab bilib olgin. Agar Alloh taolo bir bandani xuftonini qabul qilmasa, uni yomon ko'rsa, bamdod o'qitmaydi degan ekan. Qanday yaxshi. Qanday yaxshiki Alloh taolo bizni doim nazoratda qilib turibdi-kan. Bizni yaxshi ko'rganidan shunaqa bo'layapti-kan. Bejiz emas ekan bizni bamdodni, xuftonni, peshinni o'qiyotganimiz. Bir bandani Alloh taolo yordamsiz qoldirsa va undan g'azab qilsa, o'ziga sajda qildirmas ekan. Shuning uchun odamlar sajda qila olmas ekan ba'zilar. Abu Lahab tanisizlar. Abu Lahab haqida oyat nozil bo'lgan. Tabbat yada Abi Lahabi va tabb. Abu Lahabni payg'ambarga otgan, payg'ambarga tosh otgan qo'llari qurusin deydi Xudo. Va buni yomon ishlarini aytib turib, bu ertaga do'zaxga tushadi deydi. Deganda Abu Lahab aytadi: "Ey odamlar, men hozir bir narsa qilaman. Muhammad meni do'zaxga tushadi deyapti-a? Men uni yolg'onchi ekanligini isbotlab qo'yaman. Shart boramanda la ilaha illalloh deb aytib, buni oldiga kelib borib musulmon bo'laman, bu tamom bo'ladi" derkan. Haqiqatan ham to'g'ri. Rasululloh bu musulmon bo'lmaydi, bu kofir holatda o'lib ketadi va do'zaxga tushadi deb xabar aytdilar. Agar bu odam iymon keltirsa, Rasulullohni yolg'onchi ekanligini aytardi. U doim shu gapni aytaverar ekan, men uni oldiga borib turib, shart iymon keltiraman, tamom derkan. Va shu gapdan iyog'iga o'talmas ekan. Men iymon keltiraman, bu yolg'onchi bo'lib qoladi deyaverar ekan. Iymon keltira olmas ekan. Alloh taolo bir odamni iymon keltirishini xohlamasa, u iymonga kela olmas ekan. Alloh yaxshi ko'rgani uchungina iymonga kelibdi odamlar. Alloh yaxshi ko'rgani uchungina Xudo haqida eshitadigan qildi, Xudo haqida gapiradigan qildi, namoz o'qiyadigan qildi. Shu Abu Lahab hazillashib ham shu gapni aytmagan. Bu ulug' ne'mat ekan.